Hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, bu yerda Makka shahrida гостиница lar to'g'risida, oziq ovqatlarni farqi to'g'risida post joylasang, har xil negativlar bildirishadida. Ovqat uchun borganmisan, yemoq ichmoq uchun borganmisan? Albatta, yemoq ichmoq uchun, ovqat uchun. Yenglar, ichinglar, isrof qilmanglar degan Alloh taolo. Ya'niki Ramazon oyida kunduzi yeyish ichishdan tiyilishsangiz bo'ldi. Kechasida har qancha yeng, har qancha iching. O'zi nima uchun harakat qilyapmiz? Ibodat nima uchun? Ajr savob uchun. Ajr savob nimaga kerak? Qiyomatda jannatga tushishlik uchun kerak. Jannatda nimalar bor? Jannatda yaxshi ovqatlar, yaxshi joylar, ha, yaxshi ichimliklar, bir maza qilib yashash uchun, abadul abad qolish uchun. Shuning uchun harakat qilmayapsizmi? Oxir oqibat harakatingiz ham o'zi yemoq ichmoq ekan u. Bu yerda yemoq ichmoqqa kelishlik zarari yo'q. Yaxshi yeb, yaxshi ichib, kuchli ibodat qilsangiz, undan yaxshisi yo'q. Shuni to'g'ri tushunib olaylik.